Hamaga salom do'stlar, 3 xonalik xonadon sotuvda 88 metr kvadrat zudlik bilan sotilyapti ekan. Yillik 3000 dollar so'ralyapti, ipotekaga ham to'g'ri keladi. 10 yildan 20 yilgacha bemalol bank orqali chiqarib olamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz va like bosib, obuna bo'lishni unutmaymiz. Uyimizning kirish eshigi 5-chi qavat, 88 metr kvadrat, liftlarimiz bor, kadastr bor, ipotekaga ham to'g'ri keladi. Demak, prixochka qismi bo'lyapti uyimizning kirish bo'ladi mana. Kiriş eşiğimiz, partizan kiriş eşik. Sanuzil razdelini joylashgan. To'g'rimizda bolalar yotoqxonasi, bu yoqda oshxona, zal, zal orqali yana bitta ota-onalar spalnisi bor. Demak, sanuzildan boshlab ko'ramiz. Alohida ekan. Mana, hojatxona alohida bo'ladi. Suv, gaz, svet 24 soat bor bu hududimizda. Keyingi xonamiz yuvinish xonasi bo'ladi. Bu xonamizda devorlari kafelda. Vanna, kir yuvish mashinasi uchun montaj qilib ketgan bemalol. Mashinka qo'yib olsak bo'ladi. Bu yoqda bolajonlar uchun mo'ljallangan yotoqxona bo'lar ekan. Derazalar bor, orqasi reshotkada akvaplast, patologlar mana shunday ko'rinishda. Bugungi uyimiz yangi domlardan bo'lyapti. Yo'lning ustida joylashgan. Hozir bitta oshxonani tomosha qilamiz-da, navbatdagi xonalarni ko'rib o'tamiz. Oshxonamiz mana shunday kusk joylashgan o'rtoqlar, marhamat. Pishir kuydirga sharoit juda yaxshi qilingan. Xo'p. Mana shu oshxonamizda bitta aybi derazamiz yo'q. Bu yerga juda ham yaxshi vetchka qo'yilgan ekan va mana bu joyda kladovka ham bor ekan. Marhamat. Issiq suv uchun aristonlar bor. Issiqlik sistemasi ukrainsk pechka ekan. Dog kontrni kotelga ham montaj qilib ketgan. Agar mobuda radiator qo'yib, dog kontrni kotel qo'yamiz sizlar, bemalol qo'yib olsangiz bo'ladi. Zalga o'tamiz. Uyimizning zal qismi juda ham chiroyli. Marhamat, mana bo'yini aytib o'tdim, pechkasi, uyimizda isitish moslamasi, mana shu ukrainsk pechka bo'ladi. Bu yerda deraza domda oldi tomoniga qaragan chiroyli pardalarimiz bor. Va zalimizda televizor tomoni dekorativ ishlov berilgan mana shunday ko'rinishda. Yangi gilam pardalar tashlangan ekan, remontdan chiqqan, o'z egasini kutmoqda, hozirgi kunda uyda hech kim yashamaydi. Bu xonamiz ota-onalar yotoqxonasi bo'ladi. Marhamat, patologlar juda chiroyli ko'rinishda. Bu yerda ham derazamiz domda oldi tomoniga qaragan. Hamma derazalarimiz reshotkada o'rtoqlar. 5-chi qavat bo'lyapti. Pollarimiz laminat, mana shunday gilamlar bilan. Hozir mana shu narsani ko'rsataman. Mana radiatorga nima deydi, montaj qilib ketgan, mana shunday turbalar tashlab ketgan, bemalol batareya radiatorlar qo'yib olsak bo'ladi. Demak, bugungi manzilimiz Samarqand shahar vokzal hududi. Mo'ljal 6-chi hammom, ikkar yo'lning usti bo'lyapti. 7 qavatli dom, uyimiz 5-chi qavatda bo'ldi. 88 metr kvadrat, 53 ming dollar so'ralyapti. Yana savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.